السلام عليكم. من مونيك يونا على شبويجة أبو تريان إكيو نور لايو خاصة أساس ده من مونيك فانانا ترغي باطنا أوش بيرشكي سلرغي حركات خلما أولا بار أوزو متانش ترشتان باش ليما و ويبينارمز أساسا بغن نان بر برساقات وقتي لان غالدة برساقات إيش ده بزن دمانا حقا ده يفلشمز حقا ده سكنا مغزول عني كتمي كتلي حقا ده سلرغي بر تانش درب أوتسام برينش بولو بزا من مونيك نمالك حقا ده tanışamız. Mini Monika haqida bilib, bilimga ega bo'lamiz. Mini Monika kimlar uchun kerakliligi haqida ma'lumot beraman. Til o'rganish uchun Mini Monikaning o'rni haqida ma'lumot beraman. Abituriyent 2.0 loyihasida Mini Monika kursi, kadrlar tayyorlash kursi shorinda aynan hozirgi davrda prezident maktabida hozir faoliyat olib boraman. Shu prezident maktabiga ham Mini Monikaning targ'ibotini kuchaytirdik. Shu yo'nalishda juda ham ko'p kadrlar kerak. Hozirgi davrda prezident maktabida hozir faoliyat olib boraman. Juda ham kadrlarga muhtojman, to'g'risini aytsam. Shuning uchun kursimiz mobaynida bu haqida ma'lumot olasizlar. Webinarimiz davomida qiziqarli diqqat jamlash mashqlari haqida ma'lumot olasizlar. Xudo xolisa webinarimiz qiziqarli o'tadi. Demak, tarixiy sanalar, kalendarlar, matnli ma'lumotlarni oson eslab qolish, she'rlarni oson eslab nima uchun o'zi o'qish kerak? Aynan targetda nima uchun Abituriyent 2.0 loyihasida abituriyentlar, demak, vaqtlarini ketkazib, demak, pullarni ketkazib, aynan shu kursda o'qish kerak degan savolga javob topamiz va oxirida savol-javoblar uchun sizlarga ozgina vaqt ajrataman. Iloji bo'lsa, hozirdan savolinglarni tayyorlab qo'ysanglar, sizlarga ham oson bo'ladi, demak, menga ham oson bo'ladi. Slaydlar bilan tanishib boshlaymiz. Men Lola Mirzoxova, Target jamoasi a'zosiman. 1986 yilda tug'ilganman. 2019 yil Sankt-Peterburg shahrida bo'lib o'tgan Incham xalqaro xotira musobaqasi qatnashchisiman. 2019 yildan beri Target Education o'quv markazida ish faoliyatimni olib boryapman. Xudoga shukr, natijalarimiz juda yaxshi. Aslida Target o'quv markazida men kadrlar tayyorlash yo'nalishi bo'yicha javob beraman. Bundan tashqari kadrlarimiz bor, o'quvchilarimizni ham o'qitamiz. Xudoga shukr, shu paytgacha hali hech kimdan yomon natija olmadik. Hammadan faqat yaxshi, rahmatli olib keldik. O'zim oliy ma'lumotliman, institutni tugatganman. Abituriyent 2.0 loyihasiga o'zim hissamni qo'shaman va shu bilan sizlarga juda ham katta aktivlik beraman degan umiddaman. Demak, aslida Mini Monika kimlar uchun kerak degan savol ga biz javob bera olishimiz kerak. Abituriyent 2.0 loyihasida faqat Mini Monika faqat abituriyentlar uchun emas, aslida oddiy o'quvchilar uchun ham maktab o'qish, hattoki kerak bo'ladigan bo'lsa, kichkina yoshdan maktabga tayyorlov kurslari uchun ham, bolalar uchun ham kerak bo'ladi. Maktabga juda ham ko'p kerak bo'ladi, nega? Chunki imtihonlar topshiramiz, she'rlar yozdiymiz, to'g'rimi? Testlar yechishga kerak bo'ladi. Keyin maktab, litsey, kollej o'quvchilari uchun ham kerak bo'ladi. Dars o'tish jarayonlarini oson esda qolish uchun, baholarimizni yaxshi olish uchun juda ham Mini Monika juda ham muhim ahamiyatga ega. Chunki Mini Monika bu miyani faoliyati bilan ma'lumotlarni qanday qilib xotirada, doimiy xotirada saqlash metodikasi yo'nalishini ko'rsatib beradigan chiroyli bir fan hisoblanadi. Abituriyentlar uchun kerak bo'ladi, juda ham abituriyentlar uchun kerak. Nega? Chunki abituriyentlar institutga kirmoqchiman, demak, test yechish kerak bo'ladi. Oldingi o'qigan bilimlarini, demak, qayta eslashga kerak bo'ladi. Demak, o'sha bilimlarini juda ham osonlik bilan qiziqarli faktlar orqali xuddi oldida kimdir podkastga qilib turganga o'xshab eslab turadi. Jurnalistlar uchun kerak bo'ladi juda ham, chunki ma'lumotlarni ketma-ketligi muhim. Bu nafaqat jurnalistlar uchun, demak, aytilayotgan ma'lumotlarni ketma-ketligi hamma uchun muhim hisoblanadi. Demak, ma'lumotlarni aytib berishimiz, chalkashish ehtimolini kamaytirishimiz uchun Mini Monika kerak bo'ladi. Shifokorlar uchun kerak bo'ladi. Shifokorlar uchun nega? Ya'ni retsept yozib berish kerak bo'ladi. Har birda mijozni eslab qolish kerak bo'ladi yoki ismlarini eslab qolish kerak bo'ladi yoki qaysi kasallik bilan oldindan kasallangan deb dorilarni strukturalarini eslab qolish kerak bo'ladi. Yozib berayotganda deb, demak, diagnoz qo'yayotganlarda uni kasallik varaqalarini hammasini eslab qolish kerak bo'ladi. Demak, Mini Monika, demak, xotira, ya'ni super pamet uliga ham juda ham kerak. Notiqlar uchun kerak bo'ladi. Notiqlar uchun juda ham muhim ahamiyatga ega, chunki aytadigan gapini odam esidan chiqarib qo'yish ehtimoli bor yoki qaysidir fakt esidan chiqarib qo'yish ehtimoli bor. Agar
agar notiqda yoki qog'ozga qarab gapiradigan bo'lsa yoki bir podkastga kimdir podkastga qitiradigan bo'lsa yoki gap izidan chiqib qoladigan bo'lsa ularga ozgina noqulaylik his qildirishi mumkin. Shuning uchun mnemonika bu notiqlar uchun ham judayam zarur metodika hisoblanadi. Endi yana ma'lumot uchun aytmoqchiman, ma'lumot olmoqchi bo'lgan har bir inson uchun dedim, ham ma'lumot olmoqchi bo'lgan har bir inson uchun bu judayam muhim, chunki kitob o'qiymizmi, har kuni jurnal o'qiymiz, ommaviy axborotlardan turli xil ma'lumotlarni olamiz. O'zimiz uchun kerakli bo'lgan judayam faktlar, qiziqarli bo'lgan, balkim foydali bo'lgan ma'lumotlarni olamiz, lekin aksariyat hollarda bu narsani, bu hattoki isbotlangan ham, olingan ma'lumot bir kunda 80% esdan chiqadi. O'qilgan ma'lumotlar 80% esdan chiqadi. Ma'lumotlar aslida biz uchun bilimmi? O'qigan narsalarimiz biz uchun bilimmi? Yo'q, bu narsa bilim hisoblanmaydi. O'qigan, olgan ma'lumotlarimiz qachonki foydalana olsakgina biz uchun bilim hisobiga kiradi. Qachon biz uchun aktiv bo'lsa, qachon biz uchun kerakli savolga kerakli javobni ololsakgina bizga bilim darajasini berishi mumkin. Sog'lig'i uchun qayg'uradigan har bir insonga kerak, ya'niki Alzheimer kasalligini oldini oladi mnemonika. Qariganda u qatta edi, bu qatta edi. Oldin edi u, qariganda u qatta edi, bu qatta edi deb savol etiladi. Hozir xabarlarimizda ham telefonim qatta edi yoki dokumentim qatta edi, kaliti qayoqqa qo'yuvdim yoki mana bu mavzuni qachon o'qidim degan, demak parishon xotirliklar. O'qidim degan, demak parishon xotirliklar. Qaysidir ma'noda bir kasallik, kichkinagina bo'lsa ham bir kasallikka oldini olishga juda ham katta yordam beradi. Ya'ni kasallik deganimdagi balkim Alzheimer kasalligini e'tiborga olish mumkin. To'g'ri, ensefalopatiyani e'tiborga olishimiz mumkin bo'ladi. Balkim Alzheimer kasalligini e'tiborga olishimiz mumkin. To'g'ri, ensefalopatiyani e'tiborga olishimiz mumkin bo'ladi. Xo'p. Demak, mnemonika aslida kimlar uchun kerakligini bilib oldik. Endi til o'rganish uchun mnemonikaning o'rni. Xo'p, hozir slaydlarimda ketma-ketlik bo'yicha ma'lumotni berishga harakat qilaman. Oxirida judayam qiziqarli ma'lumotlarimiz bor. Chempionatga qatnashib kelganimda berishga harakat qilaman. Oxirida judayam qiziqarli ma'lumotlarimiz bor. Chempionatga qatnashib kelganimda qanaqa savollar menga berilgan va sizlar ham chempionatga chiqish imkoniyatingiz bormi, yo'qmi? Aslida men chempionatga qanchalik tayyorgarlik ko'rib keyin ketganim haqida bir juda ham qiziqarli ma'lumot bor, o'sha masalan bilan birga ulashaman. Chunki til bilganga demak 1000 tanga deb azal avvaldan demak ota bobolarimiz bizni ta'kidlab kelishgan. Til o'rganish hozir global bir qaysidir ma'noda muammo deydigan bo'lsak, aslida bu muammo emas. Til o'rganishi dangasalik, til o'rganayotgan odamni biz dangasalikka yo'yishimiz mumkin. Agar birinchidan xohish istak bo'lsa, birinchidan niyatda xolis qilish kerak va istakka motivatsiyani kuchaytirish kerak. Yana shu o'rinda aytmoqchimanki, motivatsiyadan ko'ra odamzod ko'proq qo'rqinchdan qochadi. Motivatsiya biror narsaga ilinishingiz mumkin, biror narsaga intilishingiz mumkin. Yaxshi, harakatingiz yaxshi bo'ladi. Agar biror narsa sizni qullasa yoki biror narsaga muhtoj bo'lsangiz, shuni orqasidan qilishga majburiyat orqali qilsangiz, unda juda ham tez o'rganasiz. Ya'niki, misol qilib aytishim mumkin, bir yilda shu qaysidir tilni mukammal o'rganish kerak, keyin bir institutga topshirish kerak deb aytilsa, mayli topshirasiz. Lekin bir oy muddat ichida именно aynan shu tilda ichida gapiradigan odamzodni orasiga, aholini orasiga qo'shilib qolsangiz, majburiyat jihatdan juda ham tez o'rganasiz. Mana shu tomondan, demak, birinchidan majburiyat, ikkinchidan motivatsiya haqida ozgina biz miyani faoliyatini, miyaga qanaqa yo'l bilan ma'lumotlarni kirgizish, qaysi mahalda, hattoki uxlash, to'g'ri ovqatlanishgacha biz juda ham e'tibor beramiz va til o'rganishda bizda assotsiatsiya degan juda ham so'z bor. Ebbinghaus degan, demak, qutilari bor til o'rganishdagi fikrlarni, demak, bir joyga jamlash haqida. Va
Mana duşum eshitilyaptimi yo'qmi yana bir marta ha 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 degan javoblarni iltimos kutib qolaman chunki manda hozir mana duşum eshitilyaptimi yo'qmi shundoq bitta bilib olaylik. Rahmat, rahmat. Xo'p. Demak, mnemonika kursida tillarni o'rganishning judayam zo'r o'rni borligi haqida o'zingiz ishonch komil qila olasizlar. Chunki bu aniq fakt bilan aytaman. Til o'rganishda bir kunda 100 ta so'z yoki 5000 ta so'z bir oyda deyilgan so'zlarga qanchalik haqli, qanchalik va qanchalik o'rni borligini sizlar bilan bizni uni yodlaganimizda tarjimasi bilan eslab qolish jarayonini ko'ramiz. O'zim shaxsan tajribamda bemalol ayta olaman, Qur'oni Karimni 114 ta surasini 1 soatda, 1 soat ketma-ketligida 114 ta ketma-ketligini 75-chi sura qaysi, 33-chi qaysi sura dedik, chunki birinchidan institutga kirayotgan odamga xotira juda ham kerak. Nafaqat eski kirayotgan odamga, balki har qanday ishchiga, direktor bo'ladimi, oddiy ishchi bo'ladimi, hattoki oddiy farroh bo'ladimi, uy bekasi bo'ladimi, biznesmen bo'ladimi, unga xotira juda ham kerak bo'ladi. Chunki olayotgan ma'lumotlarini hammasini u miyada saqlash kerak bo'ladi. Demak, miyada shunaqangi yechekalar borki, hatto eshitganmiz, bu megabaytlari juda ham katta terabaytlarga terabaytlar sinapslar hosil qiladi, yengi-yengi neyronlar hosil qiladi. Bir necha kompyuter miyaga sig'ishi mumkin informatsiyalari deb aytilgan. Bu haqiqatdan to'g'ri. Miyani hajmi ko'tarmaydi hech qanaqasiga. Agar ko'taradigan bo'lsa, Albert Einstein miyasi sal ko'taradigan bo'lsa, Albert Einstein miyasi sal ko'taroq bo'lgan bo'ladi. Chunki IQ darajasi bo'yicha ular juda ham aqlli inson hisoblanadilar haligacha. Demak, nima qilamiz? Abituriyent 2.0 loyihasida mnemonika kurslarini kirgizganmiz. Kirgizganimizdan maqsad test yodlashda, ma'lumotlarni eslab qolishda, olinadigan kitoblarni o'qish jarayonini, demak, o'qish bilan o'qishi farqi bor, to'g'rimi? Ana o'sha o'qish jarayonini o'qishga aylantirish. Olingan ma'lumotlarni joyida, tarixiy sanalarni joyida to'g'ri doimiy xotirada qoldirish. Ismlarni joyida eslab qolish. Ya'niki, qiyin bo'lgan ma'lumotlarni osonlik bilan doimiy xotiramizda eslab qolish jarayonini tezlashtiramiz. Til o'rganish jarayonini tezlashtiramiz. Va institutga kirayotganda hozir ayniqsa davlat test markazlari bilan biz ozgina aloqa qildik. Demak, bir ikkita savollarga mnemonika bo'yicha savollarni ham kirgizadigan bo'ldik. Masalan, loyjangi haftaning qaysi kunida tugallangan yoki boshlangan degan savol. Haftaning qaysi kunida deyiladigan savol ham dependentni savol bo'lishi mumkin. Biz aynan bir kunda deyishimiz bu qaysidir soat vaqt oralig'i bo'ladi. 1,5 soat deyishi mumkin. Bemalol 1,5 soat orasida qaysi kunni, qaysi chisloni, qaysi haftaning qaysi kuniga to'g'ri kelishini 5 ta asrligini o'rganamiz. Bemalol 1700-nechinchi yil, masalan 23 may qaysi kunga to'g'ri kelgan savol yoki 2039 yilda 23 aprel qaysi kunga to'g'ri keldi deyilgan savolga 1 yarim soatda bemalol javob olib ketasizlar. Va bu trend 2.0 loyihasida mnemonika kurslari kadrli kurslar ham olib boriladi. Hali boshida aytib o'tganimdek, kadrli kurslari kadrga juda ham muhtojmiz, chunki mnemonikani yo'nalishini biz ko'tarib berishimiz kerak, hali ommaga tarqatishimiz kerak. Mnemonikani juda ham ko'pchiliklar hali bilmaydi. Agar mnemonikani ko'pchilik bilganda edi, уже boshqacha hayot tarzi boshlanardi. Chunki she'rlarni oson yodlashdan boshlanadi, Qur'on suralarini oson yodlash, ketma-ketligi, kitoblarni tez o'qish, skorechtenie bor orasida matnli ma'lumotlarni tezroq o'qish, notiqlik san'ati, fikrlarni bemalol bayon qilish degan savollarga, demak, bemalol o'zimiz
farzandlarimiz, aka-ukalarimiz, opa-singillarimiz bemalol javob berishadi. Yana kadrlar borasida aytadigan bo'lsam, kadrlar bizga juda ham muhtoj deb aytdim, chunki maktab programmalarini yo'lga qo'ymoqchimiz. Maktab programmalarida qo'ydik, qisman qo'ydik. Pandemiya sababli ozgina sal to'xtalish bo'ldi, lekin bundan buyog'iga Xudo xohlasa yana Zoom programmasini yo'lga qo'ymoqchimiz, onlayn yo'nalishi bo'yicha qo'ymoqchimiz. Har xil teleperedachalardan taklif qilishyapti. Mnemonikani kurslarini onlayn tarzida olib borishni taklif qilishyapti shu yo'nalish bo'yicha. Va yana ayta olaman, men prezident maktabiga ham o'zimni oldimga yordamchi kadrlar kerak. Kurs oxirida savol javoblarga, demak yana qayta savolinglar bo'lsa, bemalol javob beraman. Kadrlar kursi 1 oylik kurs hisoblanadi. Jismoniy sog'lom, ma'lumotga ega, ma'lumotni bemalol qabul qila oladigan va oliy ma'lumotga ega, IELTS 6 dan baland bo'lgan, rus tili yana qo'shimcha IELTS'dan tashqari yana qo'shimcha agar qanaqadir tilni biladigan bo'lsa juda ham yaxshi bo'lardi. O'shalarni abituriyent 2.0 loyihasida kadrlar tayyorlash kursi, ya'ni shu mnemonika bo'yicha ustozlik kursiga olamiz. Ularni bir oy tayyorlaymiz. Ichida o'zimiz shu yerda tayyorlaymiz, shu yerda birgalashib dars jarayonlarini kuzatamiz. Shu yerda o'zida o'quvchilar yig'ib beramiz. Shu yerda o'zida, demak, o'quvchi o'qitish jarayonlarini ham kuzatamiz va birgalashib agar yoqadigan bo'lsa, bir-birimiz bilan kelsak, hattoki target education o'quv markazida ham o'qituvchi qilib o'zimizga shetda o'qituvchi qilib ham olib qolishimiz mumkin. Demak, kadrlar masalasi bo'yicha, menimcha agar savolingiz bo'lsa, orada bir savolingiz bo'lsa, berarsizlar. Xo'p. Mnemonika abituriyentlarga nima uchun kerak degan savollarga qisqacha savollarga javob berib o'tdim, hali ham aytdim. Mnemonika bu chet tillarni oson yodlash, qiyin bo'lgan ma'lumotlarni oson eslab qolish, masalan, tablitsa Mendeleyevlarni eslab qolish, fizikadan turli xil formulalarni eslab qolish, tarixiy sanalarni eslab qolish, telefon raqamlarini eslab qolish. Bu nafaqat abituriyentga, balki har bir insonga kerak. Masalan, birdaniga kimdir ko'rishib qoldingiz, telefon nomerini masalan tanishingiz, telefon nomerini o'zgartiruvdim, shunda mashina nomeridanman deb hisob qilsa yoki telefonga yozib qolishimiz kerak bo'ladi. Agar yo'q, u nomerimda, mening nomerimda Telegram nomerim boshqa desa, ikkita nomer bo'ladi. Hozir juda ko'pchilik uchun bu juda ham katta muammo. Agar telefonimiz o'chib qolgan bo'lsa, ayni o'sha paytda bu biz uchun muammo, ruchka topishimiz kerak bo'ladi, daftar topishimiz. Bizda tayyor telefon turibdi, tayyor xotira turibdi. Telefonni nomerlarini biz xotiramizga eslab qolishimizga yozib qo'yishimiz mumkin. Biz bemalol miyamizga yozib, kerakli paytda uyga boraman, nima edi, necha edi nomeri deb, demak, o'shani eslab, qayta eslab, demak, bemalol yana telefonimizga saqlanib qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Vaqtdan unumli foydalanish bo'ladi. Ma'lumotlarni olish jarayonini tezlashtiradi. Mnemonika she'r yodlashni tezlashtiradi dedim. Demak, 1 soatda o'qidingiz, eslab qola oldingiz farqi bilan 15 minutda eslab qola oldingiz farqi bor, to'g'rimi? Xo'p, javob beraman hozir. Demak, 1 soat bilan 10 minutda juda ham katta farq bor. Mana mana shu farqni mana shu kursga yozilganingizdan keyin bilasizlar. Qanchalik dunyo bo'yicha ma'lumotlarni juda ham ko'pini eslab qolib ularni o'qishga va tashqi muhitdagi boshqa ishlaringizni ham qilishga juda ham ko'p vaqtingiz yetadi. Qisqa muddat ichida institutda ham eshitib o'tirganni o'zida, leksiyani eshitib o'tirganni o'zida ma'lumotlarni ketma-ketligini miyaga yozib o'tirsa bo'ladi. Dars davomida oxirida eshitgan ma'lumotingizni hammasini bildim, hammasini tushundim qilib qayta chiqib hammasini aytib bersangiz bo'ladi. O'z o'rnida bu narsani xotirada qolish. Operativ xotira bor o'zi, to'g'rimi? Masalan, doimiy xotira bor yoki tezkor xotira bor yoki vaqtinchalik xotira bor. Ana o'sha vaqtinchalik xotiralarni yaxshilab treningga qildirib, doimiy xotirani
yaxshi qilib undan unumli foydalanadigan bemor qilsa bo'ladi. Mana xotiram o'zi asli yaxshi emas degan insonlar o'z oldimga ko'pincha keladi. Aynan o'shalardan demak yaxshi kadrlar ham chiqadi. E'tibor bersanglar, demak aslida gap xotirada emas. Aslida gap xotirada emas. Aslida gap nimadaligini demak kursimiz mobaynida bilasizlar. O'zingizlar ham ishonch hosil qilasizlar. Yana bitta narsani bemalol ayta olaman. 8 oylik kursimizda, mana mana shu abituriyent 2.0 loyihasidagi 8 oylik kursimizni bitirgan yildan keyin sizlar udivitelniy lyudi telepredacha bor. 2021 yilda, demak may oyida hozir biz uchun bandlik qilib qo'ysak bo'ladi. Shu loyihaga chiqsak bo'ladi. Har bir abituriyent 2.0 programmasida qatnashgan har bitta bolani imkoniyati bor. Hattoki butun dunyo bo'yicha odamlarni hayratga qoldiradigan ish qila olasizlar. Men shunga xudo xolasa inshaalloh so'z beraman, o'zim dars beraman, inshaalloh so'z beraman, chunki o'zingizlar ham hayron qolasizlar. Har bitta darsdan o'zingizga motivatsiya olib ketasizlar. Har bitta darsdan qila olgan ishingizdan, qila olgan effektingizdan uyga borib, effektni uydagilarga ko'rsatib, ularni sizlarni miya faoliyatingizga daho ekanligiga ishonch komil qila olasizlar. Xo'p, mnemonikasi nima uchun kerak bo'lgani uchun kuchli xotira egasi bo'lish uchun mnemonika juda ham kerak. Tarixiy sanalarni eslab qolish haqida mazgina gapirdim. Demak, biz qanaqa eslab qolamiz tarixiy sanalarni? Shunaqangi eslab qolamizki, xuddiki bir ertak eshitgandek yoki kinoni ko'rgandek uni bir fantaziyamiz orqali biz bitta mudof sujetga aylantiramiz. Va aynan eslayotgan paytda, pripominanie paytida o'sha sujetni taxminan unda ko'zdan kechira olamiz va aniq testlarga javob bera olamiz. Bizni chalkashtiradigan informatsiyalar bo'lmaydi. Chalkashtiradigan 5ta savol bo'ladigan bo'lsa, bittasi aniq patskasga qilib turadi. Xuddi o'zimiz miyamizda, xuddi o'zimiz oldimizda bizda kimdir bizga shu ma'lumotlarni yana yetkazib berayotgandek tuyuladi. Agar mnemonikaga qatnashsak, buni mohiyatini juda ham qisqa muddatda tushunib olasizlar. Chunki mnemonika kursi haftada 1 marta bo'ladi, 1.5 soatdan bo'ladi. Juda ham katta motivatsiya olib ketasizlar. Xo'p. Demak, tarixiy sanalarda demak chalkashishlik yo'q dedim. Diqqatni jamlash bo'yicha maslahatlar, video ko'rgan bo'lsanglar, diqqatni jamlash bo'yicha maslahatlar bo'yicha kichkinagina video qilgan edik, Demak, hozir men ozgina bir maslahat berib ko'rishim mumkin, lekin bu narsa balkim eshitgandirsizlar, balkim o'zingizlar qilib ko'rgandirsizlar, lekin foydasi juda ham katta bo'ladi. Webinarda qatnashgandan keyin bir qanaqadir aksiya olishingiz kerak o'zingizga. Eng birinchi diqqatni jamlash bu 1dan 100 gacha toq sonlar yoki jub sonlarni ketma-ketligida sanash bo'ladi. Birinchi mashq. Endi ikkinchi mashq qanaqa bo'ladi? Ator formatga bir kichkinagina bir nuqtacha qo'yib qo'yishimiz kerak bo'ladi va ator formatda, demak 40 cm uzoqlikda yoki 50 cm uzoqlikda qo'yib qo'yib o'sha nuqtaga qarab turishimiz kerak bo'ladi, hech nimani o'ylamasdan. Agar biror narsa xayolimizga keldimi, demak diqqatimiz buzilgani bo'ladi. Aslida diqqat bilan, demak konsentratsiyani birinchi farqini bilib olishimiz kerak. Diqqat nima, konsentratsiya nima? Konsentratsiyani oshirish mashqini qilganimizdan keyin diqqatimiz demak bir joyga qo'ya olamiz. Va chempionatga qatnashgan paytimda menga beriladigan savollardan aynan diqqatni jamlash bo'yicha testlar ham bo'lgan edi. Ya'ni biror bir rasmga qarab turib, yaxshilab qarab turing deb aytilgan edi. Qarab turganda 3 soniya berilgan. 3 soniya qarab turganman, u yerda qiz bolani rasmi va yo'ldan o'tib ketayotgan, sumka ko'tarib ketgan, yo'ldan o'tib ketayotgan qiz va avtobus kelayotgan rasm.
Orqa fonlarda türlü xil rasmlar var. Şunda bitti abzorra, şunda ham bitti oğlanmaz ve pripaminan yani. Oxtuvchimga mindan beri rahmat. Pripaminan yani yaxshi qiling degan edilar. Yani masalan gugurtni olamiz, bir 5 dona gugurtni olamiz, gugurtni shunda soch xalaymiz, bitta qarayimizda ko'ramizda, keyin unga qaramasdan yana 5 dona gugurtni olib, qanaqa turgan edi, bu gugurt qanaqa turgan edi deb, bundan qo'yib qo'yishimiz mumkin. Keyin kelasini solishtiramiz. Bitta ko'ra olganimda, demak eslab qololdimmi, yo'qmi? Demak o'sha savoldan nima bo'lgan edi? Demak, hozir qiz haqida gap ketadi, savol bo'ladi yoki avtobusni nomeri necha edi deb qarab tursam, menga savol bo'lgan. Avtobusni orqasidagi zdaniyani tepasida soat turgan. O'sha soat nechini ko'rsatayotgan edi degan savol tushgan. Men kutmagan savol bo'lgan, ayniqsa, demak, diqqatni jamlash bo'yicha biror narsa savol berilyaptimi? Siz savol berilyaptimi? Diqqatni shunchalik har tomonligi shundoq abzorni olish kerakki, savol boshqa joydan kelishi mumkin degan. Agar o'sha videoga hamma narsaga diqqat bilan qarang deyilganda, siz faqat hayvonlarni sanamagan bo'lardingiz. To'g'rimi? Demak, taxminan ham et bor, bu bor, fil bor, demak, bu bor, apelsin bor deb sanagan bo'lardingiz. Lekin savol berilganda nechta hayvonlar bor deb savol berilganda, demak, diqqatni faqat savolga, diqqatni demak faqat savolga emas, uzr, hayvonga qaratdikmi? Demak, mana diqqatimizni qaratganimiz. Diqqatni oshirish turli xil mashqlari bor. Konsentratsiyani oshirish mashqlari bor. Soat mashqi bor. Demak, undan pomidor uslubida darslarni tayyorlash, metodlarimiz bor. Bu ham diqqatni bir joyga qo'yib, 20 minutdan, demak, dars bo'lib, undan keyin yana diqqatimizni biror boshqa narsaga qaratib, keyin yana kelishimiz bu bizani juda ham foydali ish koeffitsiyentimizni juda ham ko'tarib beradi. Ha, yana bir marta chatni ochaman. Mabodo dovushlarim yaxshi eshitilyaptimi, yo'qmi? Xo'p. Savolim yaxshi eshitilyaptimi? Demak, gaplarim yaxshi eshitilyaptimi? Savol javoblarni qilamiz. Xo'p. Rahmat kattakon. Rahmat. Xo'p. Demak, abituriyent 2.0 loyihasida savolligimni oxirida javob beraman. Demak, abituriyent 2.0 loyihasi de o'qish uchun nima qilish kerak? Abituriyent 2.0 loyihasiga o'qish uchun quyidagi ko'rib turgan ekraningizda ko'rib turgan nomerlarga telefon qilish kerak, bog'lanish kerak va MIM degan bir yo'nalishi kirgizish kerak. MIM, ya'ni motivatsiya bo'lish kerak. Man mnemonikiga o'qimoqchiman. Informatsiya bo'lish kerak. Informatsiya mnemonika haqida informatsiyani oldiydi. Endi bunga qo'yish kerak metodika. Aynan mnemonika bo'yicha metodikani beraman, uni hayotda qo'llaysizlar. 10 ta ketma-ketlikda, masalan, birinchi 28-chi avtobusga chiqasizlar, keyin 62-chi marshrutkaga chiqasizlar, keyin 35-chi marshrutkaga chiqasizlar, keyin yana qaytib kelasizlar turli xil, masalan, ketma-ketlikda son sanoqlar aytadigan bo'lsam, bemalol eslab qololadigan bo'lasizlar. 3 oydan keyin effektimiz shunaqangi bo'ladiki, boshida yozib qolib, ko'rib, o'qib, eslash bo'ladi. 3 oydan keyin effektimiz eslab qolish bo'yicha bo'ladi. Faqat spoken bo'ladi. Eshitib, faqat eshitgan narsangizni miyada saqlab qolish metodikasi bo'yicha eshitish bo'yicha metodika yozganmiz. Eshitish bo'yicha turli xil ma'lumotlarni, raqamli ma'lumot bo'ladimi, tarixiy sana bo'ladimi, so'zlar ketma-ketligi bo'ladimi, til bo'yicha qaysidir so'zni eslab qolish bo'yicha bo'ladimi, multitasking qilamiz. Demak, multitasking qilamiz. Bu juda ham o'zingizda вообще zo'r effekt bo'ladi. Siz boshqa odamga qaysidir ma'noda aylanasiz. O'zingizga ishonch bo'ladi. Biror narsani eslab qola olarkanman. Telefondan foydalanishi, mana masalan, yoshi katta odamga shu telefonni beradigan bo'lsak, qaysi funksiyalardan foydalanishadi? Telefonni beradigan bo'lsak, qaysi funksiyalardan foydalanishadi? Yoshi katta odamdagi, buvijon, dodajonlarimizga beradigan bo'lsak.
yoki kirish chiqish qo'ng'iroqlaridan yoki bir buzilnikdan foydalanishligisi mumkin, to'g'rimi? Yoki bir qanaqadir xobrasi. Yoshlarga beradigan bo'lsakchi, Facebook, Instagram, Zoom, xohlagan magazinidan xohlagan narsa pakupka qilish mumkin, xohlagan muzeyini, xohlagan eksponatini ko'rish mumkin, bozorlarni ko'rish mumkin, narsasini sotish mumkin, narsa sotib olish mumkin, pul bo'lishi mumkin, masalan, to'g'rimi, oldi sotdi bo'lishi mumkin, kartochkangizdan to'lab olishingiz mumkin, videos bilan o'qib gaplashish mumkin, qirralari ko'p. Xuddi shunaqa bizni bilmagan miyamizda shunaqa serqirra ekanki, buni hali to'laqonli ochmadik, serqirra ekanki, qisqa muddatda judayam ko'p ma'lumotlarni saqlab qolsa bo'lar ekan, ya'ni miyaga nagruzka bermasdan. Tushuntira oldimmi? Demak, miyaga nagruzka bermasdan hayotimizni yengillashtirmoqchi bo'lsak, biz xohlagan institutga qisqa muddatda ham tayyorlansa bo'ladi. Juda ham qisqa muddatda tayyorlansa bo'ladi. Endi boshida aytgan bir qiziqarli ma'lumot dedim. Inchamki, men o'zim qancha tayyorlanganman. Sankt-Peterburgda bo'lib o'tgan xalqaro musobaqaga men o'zim qancha tayyorlanganman. Ishonsanglar ham, ishonmasanglar ham, bir 6 oy muddatda, 6 oy muddatda men chempionatga tayyorlandim. Birinchi onlayn registratsiya bo'ldi, etdan o'tish kerak bo'ldi. Etdan o'tdim, qanchadir o'rinni oldik. Bizga приглашение jo'natishdi. Biz bordik. Juda ham katta aktivlar olib keldim etdan, chunki 180 ta davlatdan 21-chi o'rinni olish bu men uchun faxr bo'ldi. Birinchidan, ikkinchidan men bilmagan ma'lumotlarni yana olib keldim, yana o'zim uchun aktivlar olib keldim va izlanishlarni olib keldim. Xudoga shukr, bu izlanishlarim hattoki xudoga shukr, mana hozirgi paytda ham imomlarni o'qitishga yetyapti. Hozirgi bilimlarim hattoki islomiy tomondan imomlarni ham o'qitishga yetyapti. Ular ham rahmat aytib ketyaptilar. Necha ming yildan beri kelayotgan yodlash texnikasiga rahmat, juda ham yaxshi o'zgarishlar olib kelgan ekansizlar. Sizlarning yordamingiz orqali biz demak bolalarga oson yodlash texnikasini o'rgatdik deb aytishdi. Bundan o'zim ham xursandman. Xuddi shu yordamim sizlarga tegishdan ham manfaatdorman, xudo xohlasa. Xo'p, endi savollarga o'tadigan bo'lsam, agar tepada qolib ketgan savollarim bo'lsa, yana uzr. Xo'p. Mnemonika kurslarini o'zida o'qisak bo'ladim. Ha, mnemonika kursini o'zida o'qisanglar bo'ladi. Target o'quv markazimizda mnemonika kurslari bor. Hozir pandemiya sabab 400 ming, 450 ming atrofida qo'yilgan. Oddiy kurslarimiz 3 oyga mo'ljallangan. Abituriyent 2.0 emas, oddiy kurslarimiz 3 oyga mo'ljallangan. 3 oy ichida mana aytgan barcha ma'lumotlarni olasiz. Bu qisqa muddatda shuncha ko'p ma'lumotni olish mumkinmi degan savolga bir marta darsda o'zida shunday qatnashsangiz, o'zingiz ishonch komil qilasiz. Ha, haqiqatan katta ma'lumotni juda ham qisqa muddatda uni o'rganib, ham doimiy xotirada qolish mumkinligini bilasiz. Demak, qancha muddat yaxshilab o'rgansa bo'ladi? Mnemonikani qanchaligini, demak, qancha muddatda o'rgansa bo'ladi? Kadrlar tayyorlashimizda har kuni treningovka bo'ladi. Har kuni o'zingizdan ish olib borasiz. Bir kunda taxminan 1.5-2 soat o'zingiz uchun, darsdan tashqari o'zingiz uchun vaqt ajratasiz. Kadrligimiz 1 oy bo'ladi. Oddiy kurslarimizda bir kunda 10 minut yetadi. 10 minut qaysidir ma'noda super xotira egasi bo'lishingiz uchun yetadi. Hattoki 15 minutdan har kuni, faqat kunizmasdan 15 minutdan foydalanadigan bo'lsangiz, 3 oyda zo'r rezultat ko'rsatasiz. Ishonaman, zo'r rezultat ko'rsatasiz. Aytaman-ku, hattoki udivichni ludiga boradigan darajada bo'la olasiz. Men kafil bo'laman. Inshaalloh kafil bo'laman. Hattoki o'zingiz ham shunga ishonch hosil qilasiz. Miyingizni daholigini siz tashqi, agar yoshroq bo'lsangiz,
yoshroq anaqa emas, masalan o'g'il bola erkak kishi bo'ladigan bo'lsa, choyxona bo'ladigan bo'lsa, masalan choyxonada o'tirgan o'rtoqlaringizni hammasini qoyil qoldira olasiz. Eng kamida bitta darsdan mana shu effektga chiqadigan bo'lasiz. 10 ta odamni qoyil qoldira oladigan darajaga borasiz. Xo'p, sizga mnemonika kim o'rgatgan va qayerda? Xo'p, menga mnemonikani ustoz shogird bo'yicha Davronbek Turdiyev ustozim o'rgatganda, hali ular bilan aloqadaman. Ularga minnatdor rahmat. Hayotimda juda ham katta aktivlik berganlar. Ulardan juda ham ko'p motivatsiya olganman. Davronbekka ko'rayotgan bo'lsangiz, sizga rahmat kattakon. Metodikani bo'lsa, metodikani qaysidir ma'nolarini, qaysidir jihatlarini O'zbekiston Respublikasi bo'yicha Vazirlar Mahkamasi tomonidan metodika yozganman, o'zim yozganman, darslarni ketma-ketligini yozganman, juda ham ko'p o'zgartirishlar, juda ham ko'p aktivlik olib kirganmiz va O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi tomonidan bu metodika tasdiqlangan va shu metodikamni men kadrlarga berdim. Hozir menimcha O'zbekiston bo'yicha uni yaxshi mavqeylarga ega bo'lyapti. Tak, target jamoasida ishlash niyatida bo'lganlar uchun qanday rezultatlarga ega bo'lishi kerak? Target jamoasida ishlash uchun mnemonika, aynan mnemonika yo'nalishida bo'ladigan bo'lsa, hozir kadrlar tayyorlashimizda targetda ishlaydigan bo'lsa, IELTS oldidan baland bo'lsin, rus tilini mukammal bilsin va mnemonikaga juda ham katta qiziqish uyg'otib, mnemonika bu hayotini mazmuniga aylantira oladigan, aqliy salohiyati yaxshi, joyida, xushmuomalali, vaqti bor, ichida energiyasi bor, ichida olovi bor va mnemonikani yo'nalishini, mnemonikani targ'ibotini keng ommaga yoyaman. Mana mana shunaqa oson metodika bor ekan, sizlar ham bilinglar degan ichida olovi bor odamni olamiz inshaalloh. Rahmat kattakon. Zo'r baraka toping. Ha. Men nogironman, imtiyoz bormi? To'lov qobiliyati menda kam. Birinchi nogironman, savol qilingizlar, imkoni bormi? Bor, albatta bor. Telefon qiling. Nogironligingiz haqida ma'lumot bering, albatta imkoniyat bor. Hozirda juda ham katta planlar bo'yicha yuribmiz O'zbekiston bo'yicha. Hozir nogironlar imkoniyati cheklanganligi, keyin detdomga bormoqchimiz. Xudo xolasa, planlarimiz juda ham katta. Shuning uchun bizga kadr kerak. Kadr kerak, buni targ'ibotini kengaytirishimiz kerak. Juda ham katta dastur hozir rejalarimizda juda ham katta dastur turibdi. Uni birinchisi Abituriyent 2.0 programmasi. Ikkinchi mehrli qo'llar ushamoqchimiz. O'zbekiston bo'yicha bu nafaqat Toshkent balki O'zbekiston bo'yicha imkoniyati cheklangan odamlarga, bir xilgi masalan darajada ko'zi ojiz odamlarga ham mnemonikani o'rganish, o'zini salohiyatini ko'rsata olish, xotirasini qanaqaligini bilish, hammani hayron qoldirish va oddiy odamlardan ham ayrim odamlardan masalan kerak bo'lsa yuksak darajalarga chiqa olish imkoniyatini mnemonika beradi. Imtiyoz qilib beramiz, xudo xolasa. Bir oylik dars necha pul? Administratsiyaga telefon qilsangiz, o'zi 8 million 400 ming edi, menimcha skidka qilingan 5 million 40 mingga tushgan. Bir oylik kurs 5 million 40 ming. Uning ichida siz kadrlikka olasiz. Men bitta narsani aytib o'tmoqchiman, balkim o'rinlidir, balkim o'rinsizdir. Institutga kirish kerak, to'g'ri kirish kerak. Institutni to'g'ri 4 yil bitirgandan keyin kontrakt to'lanadi, to'g'rimi? 4 yil bitirgandan keyin yana ish qidirib, yana 1 million, 1.5 million oylik, to'g'rimi? Hozir masalan, ash aytishdi-yu, 3ta 4tasi bor oylagi 1.5 million, 2 million normal dedi. Men oxlamayman. Demak, yana mayli o'qish institutga kiravering, boshqa kiravering, lekin bir oyda beriladigan sizni bir sertifikatingiz qaysidir o'quv markazida ishlash faoliyatini boshlab berishi mumkin. Yoki bir oyda olgan bilimingiz sizga uyda o'tirib pul topish imkoniyatini berishi mumkin. Yana mana shu imkoniyatlarni sal ko'paytirgan holda biz mnemonikaga SMM, ya'ni kompyuter informatsiyalaridan, demak, kompyuterdan ozgina xabardor qilishni yo'lga qo'ydik. Ya'ni uyda o'tirib ham Zoom programmasi orqali yoki o'zingizni bir qanaqadir gruppalaringizni tuzib, o'zingiz darslaringizni jarayonini qo'yib, bemalol ularni onlayn darsda
ders olib borishingiz imkoniyatiga ega bo'lasiz. Shunaqa yo'l yo'rularni ham biz target jamoamiz bilan kelishgan holda o'sha programmani shu summani ichiga qo'shganmiz. Yosh kattalarga o'zlashtirish qiyin bo'lmaydimi? Xo'p, minimumlik yosh kattalarga o'zlashtirish qiyin bo'lmaydi, chunki men o'zimni misolimda 71 yoshli onajonim borlar, umrlari uzoq bo'lsin. Duo qilib turinglar, chunki birodariga qilgan duosini Alloh juda ham yaxshi ko'rar ekan. Umrlari uzoq bo'lsin, sog'-salomat bo'lsinlar. Xo'p, 71 yoshlarida ularga sura yodlash qiyinchilik tug'dirmayapti. Men shuni ishonch hosil qilib ayta olaman. Qur'oni Karim ketma-ketligini, demak, ular ham bir soatda demayman, bir 2.5 soat orasida hammasini aytib bera oldilar. Tarjimasi bilan birga aytib bera oldilar. Keling, endi ingliz tilida o'rganaman desam, shu yoshda o'rganamanmi dedilar. Men sizdan o'qib olishim kerak, sizdan men xatolarimni bilishim kerak deb qo'shnilarimga o'rgataman. Pandemiya paytida ham uyda o'tirdim, ishonsanglar. Qo'ni qo'shnilarim chiqishda so'z yodlash kerak, kimlardir namoz o'qiyotganda qaysidir surani yodlamayapti. Oson yodlatib qo'yaman. Qaysidir ma'lumotni eslolmayapti yoki qaysidir bir kitobni o'qishga sal qiyinchiligi bor yoki diqqatni jamlash bo'yicha qanaqadir muammolari bor. Xudoga shukr, odamlarga juda ham katta yordamim tegdi. Bundan o'zim ham xursandman. Yoshi katta odamlarga qiyinchilik bo'lmaydi. Shu qiyin masligiga ham ishonch hosil qilasiz inshaalloh. Men hozir balkim ko'proq yoki ko'proq kattaroq gapirayotgandirman, lekin ishonch hosil qilib aytaman, chunki o'zim kadr o'qitirdim. Mana mana shu targetda ishlayotganimdan beri juda ham ko'p kadrlar o'qitirdim. Yoshi katta odamlar ham bor, yoshi kichkina odamlar ham. Endi yoshi kichkina deganimizda, demak, 20 yoshdan buyog'i va eng katta kadrimiz adashmasam 50 yosh atroflarida bo'ldilar. Bir xil tempda ketishdi. Ishoning, qiyin bo'lmaydi inshaalloh. Xo'p. IELTS'dagi kurslar narxlari qanday va qancha bunda? Telefon nomeri bor. Demak, IELTS kurslari haqida ma'lumotni bemalol ola olasiz. Demak, qanday bog'lansam bo'ladi, opajon? Xo'p, nomerlari bor. Mana kompyuterda menimcha hammada slayd to'g'ri turibdimi, nomerlar chiqqanmi? To'g'ri turibdimi slayd nomerlari bilan birga? Iltimos, mana shu savolimga javob berib yuboringlar. Rahmat. Demak, mana mana shu nomer bilan aloqa qilsanglar, qolgan bemalol kurs narxi haqida, qandaydir chegirmalar haqida yoki aksiya qachongacha davom etishi haqida, menimcha bir 10-oyinchi noyabrgacha aksiya bo'ladi. Shuning uchun bog'lansanglar bemalol javob bera olasizlar. Abituriyent bo'lish shartmi kursga borish uchun? Abituriyent bo'lish shart emas. Oddiy kurslarimiz ham bor. Mnemonikaga bag'ishlangan oddiy kurslarimiz ham bor. 3 oylik 400 ming, 450 ming atrofida. Chunki Chilonzorda boshqa narx bo'lishi mumkin va Sebzorda boshqa narx bo'lishi mumkin. Kontingentga qarab 15 ming, 20 ming, balki 50 minggacha razitsa o'ynashi mumkin. Oddiy kurslarimiz ham bor. Imminda faqat mnemonikani o'rgatadigan oddiy kurslarimiz bor. Qaysi kursi bo'ladi? Qayta xudo xolisi videoni joylaymiz, o'shandan ko'rsangiz bo'ladi. Rahmat. Menimcha qanaqadir savollar o'tib ketgan bo'lsa, ha, mnemonikani demak doimiy xotirada qoldirsa bo'ladimi? Mnemonikani o'rganganingizdan keyin ma'lumotlarni o'z o'rnida doimiy xotirada qoladigan bo'ladi. O'z o'rnida o'qidingizmi? Demak, bu siz uchun muhimmi? Muhimligini bildingizmi? Birinchi, demak, doimiy xotirada qoladi. Qachondir? Masalan, sizlarga aytishim mumkin, hammangizga savol berishim mumkin. Eshigingizni eslay olasizmi? Darvozangizni eslay olasizmi? Darvozangizni eslay olasizmi? Tasavvur qildinglar, to'g'rimi? Darvozangizni tasavvur qildinglar. Shu darvoza haqida menga qachondir savol bo'lishi mumkin yoki darvozam qanaqa edi, yaxshilab eslab qolishim kerak deb ko'chaga chiqib yoki hovliga chiqib turib olib eslamagansizlar-ku, to'g'rimi?
bir pasda men darvozalar haqida savol berdim va hammani o'z o'rnida o'zini darvozasi esiga tushdi. Xuddi shunaqa mavzularni ham ketma-ketligini ham aniqlik bo'yicha, ketma-ketlik bo'yicha o'qiymiz va kerak bo'lganda kerakli javobni biz doimiy xotiramizdan olib uni ishlatishimiz u bizga aktiv bo'ladi. Demak, qo'llash orqali kerak bo'lgan bilimlarni o'zlashtirish uchun ma'lumot bering. Mnemonikani qo'llash orqali kerakli bo'lgan ma'lumotlarni o'zlashtirish uchun ma'lumot bering. Xo'p. Ma'lumot beraman. Ma'lumot bergandagi, masalan, ximiya yo'nalishida bo'ladigan bo'lsangiz, tablitsa Mendeleyevni yarim soatda massa atom og'irligi nechinchi o'rinda turibdi, qaysi davrda joylashganligi haqida bir soatda bemalol yodlab olasiz. Geografiyaga keladigan bo'lsak, bir soat ichida 200 davlatni poytaxtlari bilan birga va ularning bayroqlari bilan birga, bayroqlarning ranglarini ketma-ketligi bilan birga eslab qola olasiz. Matematikaga keladigan bo'lsak, agar yosh bolalarimizga oladigan bo'lsak, masalan, 2-yosh 2-sinf qizaloqlarimizga tablitsa umnojenie ko'paytirishi shunaqangi oson yo'llari borki, 10 minut, 15 minutda 6 kere, 7 kere, 8 kere, 9 kere hammasini shunday oson yodlatib qo'ya olasiz. Xudo xolisa, juda ham oson metodlari bor, juda ham oson metodikalari bor. Qur'oni Karimni qanday qilib yod olish mumkin? Qur'oni Karimni qanday qilib yod olish mumkin? Bu juda ham zo'r savol, juda ham global savol. Men o'zim ham kirishganman, inshaalloh. Alhamdulillah, mnemonika orqali bu narsaga men yengillik his qildim. Webinarimizni tugatsak ham bo'ladi. Men uchun ajratgan vaqtingiz uchun bir soat qo'shtirnoq ichida o'zingiz uchun olgan ma'lumotingiz uchun ajratgan vaqtingiz uchun rozi bo'linglar. Yaxshiliklarni ko'rish nasib qilsa, savolingiz bo'lsa, Abituriyent kino loyihasida, demak, qatnashishga qiziqish uyg'otganlar, demak, mnemonikaga kursiga qatnashmoqchi bo'lganlar, kadrlar kursiga qatnashmoqchi bo'lganlar ekranlarda bo'lgan nomerga telefon qilinglar, screenshot qo'yinglar. Yaxshiliklarni ko'rish nasib qilsa, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.